Mohir haydovchi shumi? Doim qo'shiq eshitadigan. Haydovchining quloqi doim ding bo'lishi kerak. Nigohi esa o'tkir. Nega doim quloqchin taqib yuradi, dok? Tentakmi nima balo? Bu yerda bitta tentak bor. Gap tamom. Tinnitusga chalingan. Seni nima? Bolaligida avtohalokatga uchragan, o'shandan beri quloqi shang'illaydi, musiqa shovqinni bosadi. Xullas meni tushunding. Bank talonchilariga baribir ertalab soat 8:30 da tayyor bo'lishi shart. Savollar bormi? Mumkinmi, dok? Anavi Galvars quloqchinini yechmay gapingni eshitdimi? Hayronman, rejani yaxshilab tushuntirding, u esa umuman eshitmadi. Bolakay. Nishon Danwooddagi zirhli mashina ertalab soat 10 da manzilda bo'ladi. Yo'nalishni avtopark xodimi bergan. Bank Beaufort shoh ko'chasi yaqinida joylashgan. Katta yo'lga taxminan 1 daqiqada chiqa olamiz. Bu paytda ikkinchi guruh non tashiyotgan yuk mashinasini portlatadi. Iskuvchilarning e'tiborini tortish uchun mashhur filmdagi Michael Myers niqobidan kiyamiz. Ortiqcha shubha uyg'otmaslik uchun bir vaqtda olmagan ma'qul. Ikkinchi mashina ham tayyor turadi. Uni minib uzoqroq ketish mumkin. Chunki darrov qidiruvga berishmaydi. Iloji boricha oddiy mashina tanlanadi. Ko'pchilikdan ajralib turmaslik uchun. Zarurat tug'ilganda to'siq va g'ovlarni buzib o'ta oladigan. Masalan, Escalade, Yukon, Avalanche o'xshagan. Ertalab soat 8:30 da ishni boshlaymiz. Roparosa. Savollar bormi? Kallangi gap yo'q. Barakalla, bolakay.